Avtosavdoda sizlar uchun arzon narxga yaxshi Damas mashinasi 2024-yil 58 000 km masofani bosib o'tgan. Kraskalar top-toza akalar, navrotlargacha ham qildirib qo'yishdi. Yangi elegantdan diska, yumshoq yangi bolalargacha ham qo'yib qo'yishdi. Salonlarni ko'rishingiz mumkin. Patolog shuklarini ham yaxshidan qilingan. Mashinaga yaxshi qimmat chexol, ko'rik polligacha ham solingan. Magnitofon kolonka 58 000 probeg. Putlargacha ham ustunovka qilib qo'yishdi. Даже okalar video registratorlargacha ham bor. Texnik tomonlama hech qanaqa muammolar yo'q. Temir gaz bo'lali ustunovka qilingan. Motor, korobka, ходовой, задний mostlarda ham hech qanaqa muammolar yo'q. Mana orqa krilo'sida kichkina rixtobkasi bor ekan. Qolgan jihatlarni o'zingiz uchun bir qator tekshirtirib, proverka qildirib olasizlar. Kraskalari absolutni top-toza. Texnik tomonlama hech qanaqa muammolar yo'q. Narxini o'kelasizlar olib maza qilib minishinglar uchun $7200 baholandi. $7200 ga 2024 58 000 proyekt yurgan minishga tayyor Damas mashinasi.